Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazda o'zining so'nggi yangiliklari va ma'lumotlari ila Sport News informatsion dasturi bugungi dasturimizda. Bugungi dasturimizni boshlashdan oldin sizlarga kommentariya bo'limida Telegram kanalimiz silkasini qoldirganimizni ma'lum qilmoqchimiz. Ushbu Telegram kanal orqali biz sizlar bilan onlayn futbollarni va futbol yangiliklari va futbol xabarlari haqidagi ma'lumotlarni yetkazib turamiz. Telegram kanalimizga o'tib obuna bo'ling va biz bilan birga bo'ling. Qani bo'lmasam bugungi videoroliklarimizni boshlaymiz. O'zbekiston milliy terma jamoasi himoyachilaridan biri bo'lgan Abduqodir Husanov Fransiyadagi so'rovnomada g'alaba qozondi. Ushbu o'zbek o'g'loni Fransiyada shunday natijalarga erishib tursa, tez orada Yevropa futbolida o'z o'rnini egallashiga ishonamiz. Abduqodir Husanov mamlakat chempionatining 22-chi turdan o'rin olgan Reims Lens uchrashuvining eng yaxshi futbolchisi deb topildi. Bu haqida Lensois sayti xabar berdi. Ma'lum bo'lishicha, Lensois saytida har bir o'yin yakuniga yetgandan keyin ertalab soat 9:00 ga qadar muxlislar o'rtasida so'rovnoma o'tkaziladi. Reims va Lens o'yinidan tashkil etilgan so'rovnomada Husanov 46% dan ko'proq ovoz to'plab, birinchi o'rinni egallagan. 19 yoshli Husanov bu borada polshalik jamoadoshi Frankowski so'rovnomada 20% ovoz yig'di, kuchli uchlikni 18% bilan. Sayt USLida yakunlab berdi. Ma'lumot uchun Abduqodir Husanov shu vaqtga qadar Fransiya chempionatida 6 marta maydonga tushdi. Shuningdek, 2 marta Yevropa Chempionlar Ligasi, 1 marta Yevropa Ligasi o'yinida ishtirok etdi. Uning Lens bilan shartnomasi 2027-yilning yoziga qadar amal qiladi. Ayni damda Abduqodir Husanov Transfer Market portali tomonidan hozirda 1.5 million yevroga baholanmoqda. Biz ushbu o'zbek o'g'loniga bundan keyingi faoliyatida omad tilagan holatda keyingi videoroliklarimizni boshlaymiz. Yana bir o'zbek futbolining yosh o'sib kelayotgan avlodlaridan biri bu Abbosbek Fayzullayev Amerika klubi taklifini rad etganligi haqida ma'lumotlar keng tarqaldi. Ushbu ma'lumotlar bo'yicha sizlarni tanishtirib o'tamiz. O'zbekiston milliy terma jamoasi va Moskvaning CSKA klubi a'zosi Abbosbek Fayzullayev Amerikaning St. Louis klubi taklifini rad etdi. Bu haqda futbol mutaxassisi Alisher Nikimbayev o'z Telegram sahifasida ma'lum qildi. Manbaga ko'ra, Abbosbek Fayzullayev endilikda bunday takliflar bo'lishi tabiiy hol. Bu yog'iga futbolchiga qaysidir klub qiziqayotgani haqida xabarlar ko'payaveradi. St. Louisning o'z versiyasi bor. Klub futbolchining transferiga tayyorligini so'radi. Amerika klubiga yo'q deb javob berishdi, chunki futbolchining hozirgi jamoasi bilan shartnomasi bor, dedi Nikimbayev. Qayd etilishicha, St. Louis klubining sport direktori germaniyalik Lutz Faninishtil hisoblanadi. Faninishtilning rafiqasi esa o'zbekistonlik. Bundan ko'rinadiki, Fayzullayevga bo'lgan qiziqish o'z-o'zidan paydo bo'lmagan. Ma'lumot uchun, 20 yoshli Fayzullayev o'tgan yozda CSKA'ga o'tgan edi. Armiyachilar tarkibida hujumkor yarim himoyachi 18 ta o'yin o'tkazib, 2 ta gol urdi va 9 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Bu o'sib kelayotgan yosh o'yinchi uchun juda ham yaxshi natija. Ammo-lekin Amerika klublaridan biri bo'lgan St. Louisning egasi Faninishtilning rafiqasi o'zbekistonlik bo'lishiga qaraganda, ushbu kenaya Abbosbek Fayzullayevni chorlaganiga shubha qilmasak ham bo'laveradi. Mayli nima bo'lgan taqdirda ham Abbosbek Fayzullayevning faoliyatiga omad tilab qolamiz. Ana endi o'zimizning Superligamiz haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. 2024-yilgi mavsum oldidan jamoalar o'z oldiga juda ham ulkan maqsadlarni qo'ygan ko'rinadi. Shulardan biri Andijon jamoasining joriy mavsum oldiga qo'yilgan vazifasi haqida ma'lum qilamiz. Ushbu ma'lumot haqida Andijon bosh direktori Elbek Samatov ma'lum qildi. Har bir jamoaning yil boshida o'z rejasi bo'ladi. Tarkibimiz ancha yoshardi, shunga qaramay tajribali o'yinchilar bilan to'ldirilmoqda. Birinchi navbatda o'zimizdan chiqayotgan yigitlarni asosiy jamoaga jalb qilib, ularni tayyorlab, O'zbekiston terma jamoalarida o'ynaydigan darajaga olib chiqmoqchimiz. Bu yilgi maqsadimiz albatta yaxshi natija ko'rsatish. Ayniqsa o'tgan yilgidan ko'ra yuqoriga ko'tarish vazifasi qo'yilgan. Muxlislarni xabari bor, bu yil Andijon jamoamiz tashkil etilganligi 60 yillik bo'ladi. Xudo xohlasa, yozda birinchi davradan 60 yillikni nishonlash tadbirini o'tkazishni ko'zda tutganmiz. Reja va g'oyalarimiz tayyorlanyapti. Chiroyli tarzda o'tkazamiz. Futbol faxriylarini chaqirish, o'rtoqlik o'yini uchun xorijdan nomdor jamoani taklif qilish ishlari olib borilyapti, deb ma'lumot beradi Elbek Samatov. Biz ham Andijonning bu yilgi 60 yillik yubileyi bilan chin qalbimizdan tabriklagan holatda ularning 2024-yilgi mavsumda o'z muxlislari oldida chiroyli o'yin ko'rsatishiga ishonamiz va bu narsani kutib qolamiz. Bugungi videoroliklarimizga yakun yasaymiz. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.